Avvalambor assalomu alaykum muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar va aziz yurtdoshlar, barcha-barchilar, Olmaliq shahrining mana shu go'zal baxt koshonadan biri. Ajoyib baxt koshonasiga xush kelibsiz, qadrlilarga hasanat bo'lsin. Muhtaram aziz do'stlar, biz kutgan o'q ijodiy daqiqalar yaqinlashmoqda. Aynan mana shu lahzalarda albatta o'rnimizdan turgan holda va davomiy guldiroz qasidalar sadosi asosida bu kechamizni asosiy qahramonlarni qarshi olish fursat edi. Albatta, o'rnimizdan turgan holda va davomiy guldiroz qasidalar sadosi asosida hurmatli aziz yoshlarimizni qarshi olamiz. O'rnimizdan turamiz va guldiroz qasidalar. Yana bir bora xayrli kech muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar va aziz yurtdoshlar, barcha-barchalarga to'g'rilar omon bo'lsin. Hurmatli aziz yoshlar, bemalol o'z vaqt va taqdirlarini kelishga mumkin. Marhamat. Aziz do'stlar, albatta bizga ma'lum qadrli mashinali do'stlar ichidan bolalarga qadrli mashinali tarixiy narsalarni bevosita guvohi bo'lar ekanmiz. Albatta bizga ma'lum xalqimiz uchun eng qadrli kechalardan biri shubhasiz to'y kechasi. O'sha sababli betakror kechamiz hurmatli kelin hamda kuyovimiz Azizbek hamda Fotimaxon aka-ukalarimizga vaqt va taqdim qilishmoqda. Ularga chinakamgi baxt, saodat, tinch, xotirjamlik va albatta olam-olam qoshlar qilamiz. Buni esa aziz do'stlar, biz yana bir bora eslatib o'tamiz, biz kutgan hayajonli daqiqalar 2016-yil 32-sentyabr oqshomi barchamiz qalbimizda shubhasiz eng yaxshi qiz xotira saqlanib qolsa ajab emas. Bu kechamizda har bir ona, har bir daqiqasi shak shubhasiz sevgi va muhabbat qolaysa eng sof tuyg'ularni tarannum etadi. Mana bu ushbu ajoyib narsalarimizni sizning xizmatingizda mohir va betakror oshpazlarimiz tomonidan yozilgan shohonadasi bor hamda estradamizning yorqin yulduzlari barcha-barchalarni xushnud etishda shak qilishdi. Aynan mana shu narsalarda aziz do'stlar, albatta fursatdan foydalangan holda va albatta havo kayfiyatida ushbu ajoyib narsalarimiz qolaysa to'y tantanamizni tantanali ravishda ochishda e'lon qilamiz. Agar qo'linglar bo'sh bo'lsa-ga yana bir bora guldiroz qasidalar bo'yicha kechamizni asl qahramonlariga marhamat. Qarshigilar aziz do'stlar, tashakkurimizni izhor etamiz. Qarshi chalgan insonlar xonadonida doimo mana shunday baxtiyor manzara qolaysa to'y tantanalarga to'la bo'lishini shundirimizdan istab qolamiz. Aziz muhtaram xonimlar va janoblar, shak shubhasiz bugun kechamizda hurmatli kelin hamda kuyovimiz xonadon sohib va sohibalari va albatta hurmat bilan qadrdon mehmonlarimizga aytiladigan har bir so'z, har bir qadriga samimiy dil izhorlari ajoyib tuyg'ular va ajoyib sovg'alarni tarannum etadi. Albatta ushbu sovg'alarni tarannum etishda ishtirok etadigan bugun kechamizda mezbon san'atkorlari, estradamizning sevgili yorqin ijodkorlari, Nihon davlat mukofoti sovrindori, poytaxt vokal shoiri Samlaylar mana shu lahzalarda xalqimiz shu qadrli bo'lgan kuy va tarona va albatta sevgi va muhabbatni tarannum etishda shak qilishdi. Va albatta kechamiz davomida tanovvo raqs teatri o'zining betakror raqs qurollari bilan barcha-barchalarni xushnud etishda shak qilishdi. Aziz muhtaram xonimlar, ijodda e'tiboringizda va sahnada estradamizning sehrli ijodkorlari poytaxt vokal shoiri Samlaylar. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.